Andijon viloyatida fuqarolarga qurol va tig'li jismlar bilan tahdid qilib jinoiy harakatlar sodir etib kelayotgan uyushgan guruh qo'lga olindi. Jinoiy guruh a'zosi Alimov Minhojiddin Abdumajid o'g'li, laqabi Hoji, 1995-yilda Andijon shahrida tug'ilgan. Muqaddam O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104, 164, 277 hamda 127 moddalari bilan sudlangan. Hozirda bu shaxs respublika hududidan chiqib ketgan. U bilan birga jinoiy sherigi Shokirov Abdumalik Muhammad Sobir o'g'li, laqabi Muftiy, 1995-yil Andijon shahrida tug'ilgan. U ham Jinoyat kodeksining bir qator moddalari bilan sudlangan. Hozirda ularni qo'lga olish choralari ko'rilmoqda. Ular o'zining jinoiy sheriklari Jo'rabekov Javohir Otabek o'g'li, laqabi Shayton, va Yo'ldashev Javlonbek Tursunboy o'g'li. Ular birgalikda jinoiy til biriktirib, guruh bo'lib kriptoaktivlar ayirboshlash bilan shug'ullanib yurgan shaxsni obdon kuzatib yuradi. So'ngra unga qo'ng'iroq qilib, mijoz ekanliklarini bildirib, Andijon shahridagi supermarketlardan biri oldiga chaqirishib, Damas rusumli avtomashinaga o'tqizib, o'zlarini huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimi deb tanishtiradi. Kriptoaktivlar noqonuniy muomalasi bilan shug'ullanib yurganligidan xabardor ekanliklari, agar birga ishlovchi tanishidan tegishli kripto hamyon hisob raqamiga 150 ming AQSh dollari o'tkazib bermasa, jinoiy javobgarlikka tortilishini aytib qo'rqitadi. Qurol va o'tkir tig'li jismlar bilan jabrlanuvchini o'z mulkini berishga majbur qilgan holda qiynoqqa soladi. Jami 100 ming AQSh dollari miqdoridagi kriptovalyutalarni tovlamachilik yo'li bilan o'zlariga tegishli kripto hamyonga o'tkazishga erishishadi. Mazkur holat yuzasidan bu jinoiy guruhga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 3-qismi A bandi va 176-moddasi 3-qismi A bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ushbu jinoiy guruh tomonidan sodir etilgan noqonuniy xatti-harakatlarni aniqlash maqsadida olib borilgan tezkor qidiruv va surishtiruv ishlari natijasida guruh a'zosi bo'lgan 2000-yilda Andijon shahrida tug'ilgan Yusufjonov Omadbek Yunusjon o'g'li muqaddam Jinoyat kodeksining 168, 166, 165, 164 moddalar bilan sudlangan ushbu shaxs ayol kishiga kuch ishlatish yo'li bilan uning tanasining turli joylariga tan jarohati yetkazib, unga tegishli bo'lgan iPhone 16 Pro Max rusumli telefon apparatini tortib olib, o'zining shaxsiy ehtiyojlari uchun 10 million so'm miqdorida pul mablag'larini talab qilib olganligi holatlari aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan bezoriga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 166-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Sportning bir nechta turlari bilan shug'ullanib kelgan bu bezori to'da ko'chada oddiy fuqarolarga zo'ravonlik ko'rsatib kelgan. Guruh a'zolari chet el davlatlarida ham bir nechta jinoyatlar sodir etib, insonlar hayoti va sog'ligiga jiddiy zarar yetkazgan. Davlatimiz rahbari ta'kidlagandek, o'zini qozi deb hisoblab, qonundan ham ustun qo'ygan tovlamachi bezorilar, jinoiy to'dalar faoliyatiga butun jamiyat bilan qarshi kurashamiz. Har qanday vaziyatda ham fuqarolarni ishonchli himoya qilayotgan huquqni muhofaza qiluvchi organlar, konstitutsiya va qonun bor. Agarda ushbu jinoiy guruhning harakatlaridan aziyat ko'rgan bo'lsangiz, ichki ishlar organlariga yoki 102 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilishingizni so'rab qolamiz. Shaxsingiz sir saqlanishi kafolatlanadi. Ichki ishlar vazirligi Shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Jazoni ijro etish departamenti bo'yicha bo'limiga mahkumlar uchun ixtisoslashgan kasalxonada davolanayotgan mahkum ariza bilan murojaat qilib, ushbu koloniyaning tibbiyot bo'limida shifokor lavozimida ishlab kelayotgan xodim o'z xizmat mavqeidan foydalanib, undan Jinoyat kodeksining 96-moddasida nazarda tutilgan majburiy davolash choralarini 95-modda asosida bekor qilib berish evaziga 7,5 ming AQSh dollari talab qilganligini ma'lum qilgan. Shuningdek, koloniya shifokori Toshkent viloyatining ko'p tarmoqli poliklinikasida jarroh bo'lib ishlovchi tanishi orqali ushbu pullarning 1,5 ming AQSh dollarini jazo muddatini o'tayotgan mahkumning ukasidan olganligini ham aytib, pulning qolgan qismini talab qilib kelayotgan ikki nafar shifokorga qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Mahkumning arizasiga asosan tezkor tadbir o'tkazilib, kelishilgan pul mablag'larini olayotgan vaqtida. Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi jazoni ijro etish departamenti bo'yicha bo'limi hamda Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan ushbu shaxslar qo'lga olingan. Mazkur holat bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi Iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Toshkent shahar boshqarmasi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, hozirda tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Har qanday lavozim bu avvalo mas'uliyat. Qonunni chetlab o'tishga urinish, mansabdan foydalanib pora talab qilish muqarrar ravishda javobgarlikka olib keladi.